Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoqdan bizni kuzatuvchi yor birodar do'stlarimiz. Bugungi obzorimizda Cobalt'larni va Peugeot 4-tasi bor, o'shani obzor qilmoqchi edim. Bu mashinamiz 2018-yil ishlab chiqarilgan avtomat korobka. Mashinamizda 4-chi pakelini metan gazlari bor, radnoy diskalari turibdi. Holatlari yaxshi mashinamizda. Bu 2-3 ta joyida kraskasi bor mashinamiz, lekin udarlari yo'q mashinamizda. Akkuratni qarab haydalgan mashinamiz. 2018 avtomat korobka metan gazli. Bu mashinamizdan boshlang'ich to'lov $1800 bilan chiqadi. Avtomat korobka $1800 bilan chiqadi. 4,600,000 so'mdan 4 yilga chiqadi. Kimgadir qiziq bo'lsa, aloqada opisaniy nomerlar bilan bemalol olib telefon qilishingiz mumkin. Bu mashinamiz 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Bitta joyda pitnosi bor mashinamizdan. Avtomat korobka. Benzin diyor ya, 94,000 yurga bu mashinamizda. Holatlari zo'r, qirilgan, sirilgan hech qanday yo'q. Holatlari akkuratli mashinamizdan 94,000 turadi ekan. Bu mashinamizdan boshlang'ich to'lovi $2,500 bilan chiqadi. Oylik to'lovi 4,300,000 so'mdan 5 yilga chiqadi. 2020-yil avtomat korobka 94,000 yurga, bitta joyda pitlasi bor. 2500, 4,300. Bu mashinamizga keladigan bo'lsa, bu ham 2020-yilda ishlab chiqarilgan metan gazlari bor. Holatlari yaxshi mashinamizdan, diskasi yo'q. Avtomat korobka mashinamiz. Mashinamizni akkuratni qarab haydalgan. Qirilgan, sirilgan joylari yo'q mashinamizdan. Boshlang'ich to'lov buni ham $2,500 bo'lsa, 4,300 atrofidan 5 yilga chiqadi. 2020-yil 4-chi pakelini gaz ballonlari bilan. Bu mashinamizni 2022-yilda ishlab chiqarilgan. Avtomat korobka benzinda yurgan. Probeglari 60,000. Kapota 3D pitnosi bor mashinamizni. Zavodskoy diskalarida turibdi. Qora rangli. Holatlari tiniq mashinamizni. Qarab haydalgan, qirilgan, sirilgan joylari yo'q mashinamizni. Bu mashinamizdan boshlang'ich to'lov $3,000 bilan chiqadi. 4,5 milliondan 4,600,000 atrofidan 5 yilga chiqadi bu mashinamiz. Holatlar tiniq mashina. Hech qanaqa ishlari yo'q. Ko'rsatgan mashinalarimni, shu Cobalt'larim hammasini rasxodlari qilib qo'yilgan. Olib, endi o'zingizlar uchun marafet-parafetlar qilib qo'yilgan, o'zingizlar uchun navoratiga, aksessuar $100-200 ishlatishingiz mumkin. Nu, motor, xadovoy, korobka, kuzov jihat kerakli mashinalarimiz tiniq qilib qo'yilgan. Bu mashinamizni 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Buni ham boshlang'ich to'lov $2,500 bilan chiqadi. Shu aytgandiki, 4,600 atrofidan oylik to'lov chiqadi. Kimgadir qiziq bo'lsa, opisaniy nomerlarimiz yozilgan. Bemalol aloqa qilishingiz mumkin. Mana bugun keldim Cobalt'imizga. Bu Cobalt'imizni 2022-yilda ishlab chiqarilgan. Mashinamiz holatlar tiniq, 74,000 yurgan, gazlida mashinamiz. Yolg'on bo'lmasin, o'zim mana mana shu yerga pitno tushirtirdim, ozgina ezilgan joyi bor ekan. 2022-yil bu mashinamiz. Bosh to'lovi $2,300 bilan chiqadi. Oylik to'lovi $5,100,000 atrofidan chiqadi. 2022-yilga boshqa shikoyat yo'q. Mashinamizni qarab, akkuratni haydalgan. Qirilgan, sirilgan joylari kuzovida umuman yo'q mashinamizda. Kimgadir qiziq bo'lsa, Sergeli mashina bozor. Mashina bozori kelaverishda chap qo'lda metan zapravkani chiqaverishda El Parvar JM Auto deb yozilgan yo'l yuzida joyimizni Cobalt'larimizni hosilaga 7-8 Cobalt obzor qilgan bo'lsam, bundan tashqari vitrinamizda ham Cobalt turib, bemalol kelsanglar, bundan tashqari mashinalarimizdan rasa ko'p. Sizlar o'ylagan narxda, sizlar xohlagan narxda qilib, xudo xolisa qo'limizdan kelguncha chiqarib beramiz. Qanaqadir gap so'zlar bo'lsa, opisaniyada nomerlarimiz bor, bemalol aloqaga chiqib telefon qilib ma'lumot olishingiz mumkin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.